Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Xudo xohlasa, do'konimizga yangilik model, yangi eshigimizni o'rnatdik. Крашенный eshigimiz hisoblanadi. Ko'rishlaringiz mumkin. Narxini taxmin etib turinglar, oxirida aytib o'taman. Xudo xohlasa, bu eshigimiz крашенный bo'ladi. O'zbekistonning mahsuloti, наличка, koronalari hammasi крашенный bo'ladi. Kesakilari taxtadan bo'ladi. Замок quloplari stimul bo'ladi, ko'rishlaringiz mumkin. Xudo xohlasa, stimuldan qo'yganmiz. Quloplarni ham kolonnadan qo'yganmiz. Ishlanishini bir ko'ringlar. Tiniqligini kelib ko'rsanglar, xudo xohlasa, dim zo'r chiqqan. Narxini aytib o'tadigan bo'lsam, ishi turishi, замок i, qulopi, наличка si komplekt hammasi 1 million 400 ming so'm. Xudo xohlasa, do'konimizga tashrif buyurib, xarid etaverasizlar. Bu eshigimiz tayyor. Xudo xohlasa, kelib xaridlaringizni etasizlar.